Assalomu alaykum. Hozir Today Avto brendiga oid Royal avtobagajnikimizni Cobaltga qo'yib ko'rsatib beramiz. Korobkamizni ochamiz. Komplektimizda 4 ta krepleniya, 4 ta krishkalar, maxsus komplekt va 2 ta dugalarimiz mavjud. Komplektlarimizni batafsil ko'rib chiqamiz. Maxsus hammaga kerak bo'ladigan instruksiyamiz. To'rtta bolt, 4 ta gayka va 4 ta shayvamiz chiqadi. Bular nakleykalar. Bu temirga yopishtiriladi va mashinaga ustunovka qilinayotgan payt mashinalaringizni qirib qo'ymasligi uchun. Специальный шестигранник, ключ va kalit. Bular dugalarni ikkita chetiga yopib vid berib turish uchun ishlab chiqarilgan krishkalar. Keyingi komplektimiz biz uchun muhim bo'lgan rezinka va ushlab turadigan temirlarimiz. To'rtta rezinkalar, 4 ta plasmas rezinkalarga qotadigan maxsus va 4 ta temir, boya aytganimdek, nakleykalar yopishtiriladigan joy. Hozir krepleniyani dugaga qo'yishni batafsil ko'rib chiqamiz. Birinchi qiladigan ishimiz dugamizni orqa tomoniga krepleniyamizni quyidagi tartibda kirgizishdan bo'ladi. Kirgizib oldik. Uni chetga qo'yib turamiz va maxsus plasmas va rezinkani bir-biriga kiydirib olishimiz kerak. E'tibor bersanglar, plasmasning ikkita chetida ushlab turadigan maxsus qilingan joyi bor. Shularga e'tibor bergan holda tiqib olamiz. Ana qotdi. Uchinchi qilishimiz kerak bo'lgan ish tayyorlab olgan mahsulotlarimizni bir-biriga kiydirishdan iborat. Kiydirishimiz uchun ko'rib turgan teshiginglarni maxsus oyoqchalariga tekkizgan holda va ikkita barmog'inglar bilan ittarasizlar. Ikkita tomonni bir xilda kirgizish kerak. Bo'lmasa kirmaydi. Shuni aytib o'tish joizki, mana bu oyoqchalarni qotirilayotgan paytda sindirib qo'yadigan bo'lsanglar, bu bir tiyinga qimmat mahsulotga aylanadi. Demak, maxsus krishkalarimizni dugaga qotirishni ko'rsataman. Ikkita chetini tiqib turgan holda o'rtasini bosiladi va itariladi. Bu yog'iga ham ahamiyat berib, shu holatda qotadi. Keyingi qiladigan ishimiz temir oyoqchalarimizga nakleykalarni yopishtirib olishdan iborat. Bir santimetr joy qoldirgan holda yopishtiramiz. Bu ishimiz juda ham muhim hisoblanadi, chunki mashinalarni qirib qo'ymasligi uchun bu narsa yopishtiriladi. So'nggi qiladigan ishimiz temir oyoqlarimizni krepleniyalarga
mahkamlab olish. Bolt va gaykalarimizni olib, boltimizni oyoqning teshigi va krepleniyani teshigidan o'tkazamiz. Orqasiga gaykamizni tiqib turib, tepasini qotirib olamiz.